Bugün kunda dünya hamjamiyatini tashvishga solayotgan koronavirus kasalligi yurtimizda ham qayd etilgan. Bunday sinovli kunlarda xalqimiz yanada jips, hamjihat, mehr oqibatli bo'lishi lozim. Afsuski ayrim shaxslar bu qadriyatlarga va hukumatimiz talablariga bepisand bo'lishmoqda. Sirdaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, karantin qoidalarini buzilishiga oid shu kungacha jami 5269 ta huquqbuzarliklar sodir etilgan. Shularning 93 tasida jismoniy shaxslarga nisbatan ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Xususan, Shirin shahrida ham ayrim fuqarolar tomonidan karantin talablarini buzish holatlari uchrab turmoqda. 2020 yil 16 aprel kuni tungi soat 22:20larda shaharning Mirzo Ulug'bek mahallasida fuqaro niqobsiz karantin talablariga zid ravishda harakatlangan. Bozi ustiga u ichki ishlar xodimlarining qonuniy talablarga bo'ysunmagan. Tushundingmi? Bo'ldi. Nima bo'ldi? Sen chiqdingmi? Oyon. Tushundingmi? Joriy yilning 22 aprel kuni soat tungi 22:30larda Shirin shahar Mirzo Ulug'bek mahallasida joylashgan dala hovlida dala hovliga yo'nalish bo'ylab ketayotgan ko'cha katta yo'l bo'yida fuqaro Joniqulov Faruq mast holatda o'tgan avtotransport mashinalarini qo'l ko'tarib karantin qoidalariga rioya qilmasdan maskasiz holda yurganligi aniqlandi. Tibbiy maskasiz. Ushbu fuqaroni to'xtatilib, qayerga ketayotganligini so'ragan vaqtida IB xodimlarining qonun talablarini bajarmasdan har xil uyatli so'zlar bilan so'kib, fuqarolarni shu yerda o'tayotgan fuqarolarning tinchliklarini buzdi. Ushbu holat yuzasidan fuqaro Joniqulov Faruqqa hujjatlar rasmiylashtirish Shirin shahar IBga borishini so'ragan vaqtimizda Joniqulov Faruq IBga borishdan bosh tortib, IBga borishdan bosh tortib, IB xodimlarining qonun talablarini bajarmadi. Shundan so'ng fuqaro Joniqulov Faruqni Shirin shahar tibbiyot birlashmasiga ichishda mas'ul holatini tekshirish maqsadida olib borgan vaqtimizda Joniqulov Faruq tibbiyot birlashmasini kirish oynasini sindirib, o'zini huquqbuzarlikni yana davom ettirdi. Afsuski bu holat yagona emas. Xuddi shu mahallada Nurobod mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro mast holatda velosiped boshqargan. U ham ichki ishlar xodimlarining qonuniy talablarga bo'ysunmasdan qo'pollik va qo'rslik qilib, jamoat tartibini buzgan. Joriy yilning 14 aprel kuni soat taxminan 12:00da Shirin shahrida yashovchi Shermat Oybek ismli fuqaro mast holatda velosipedini o'ziga tegishli bo'lgan velosipedini Shirin shahar Nurobod mahallasidan Shirin shahriga qarab harakatlanib kelayotganda Shirin shahar IIB YHX inspektori Boyzoqov Erkin tomonidan to'xtatilganda fuqaro har xil so'zlar bilan qo'pol ravishda huquqbuzarlik davom ettirdi. Karantin talablarini buzgan Farhod mahallasida yashovchi fuqaroga ham qonuniy choralar ko'rildi. Ma'muriy ishlar bo'yicha Shirin shahar sudi qarori bilan unga 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Mana bugun Shirin shahar ma'muriy sudida 3 nafar fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining bir qator moddalariga nisbatan bo'lgan ishni ko'rdik. Ya'ni karantin qoidasiga amal qilmaslik, ichki ishlar xodimining qonuniy talabini bajarmaslik, undan tashqari mayda bezorlik sodir qilganlikda ayblangan shaxslar ishlarini ko'rib chiqdik. Ularga nisbatan ish holatlarini birinchi tahlil qilib o'rganib 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bugungi sinovli kunlarda albatta bunday harakatlarni aslo kechirib bo'lmaydi. Qonun esa barchaga barobar. O'zimiz, oilamiz va xalqimiz salomatligi eng bebaho ne'matdir. Bu ne'matni asrab-avaylash har bir fuqaroning muqaddas burchidir.